Yozishmay ham qo'ydi menga, nima bo'lyapti, nima yo'q. Savolimga javob ham bergisi kelmayapti, всё. Yo'q. Bittadan tikilgan. Короче, bitta kompaniya immunitet ko'taradigan har xil batlar, tabletkalar berib yubormoqchi edi. Oxirgi marta shuni gaplashdik. Men aytdim, besplatno reklama ham kerak emas ekan. Просто sizni 1 yil 2 yil поддержка qilishib dorilarni, immunitet ko'taradigan batlarni jo'natmoqchi ekansam, men reklama qilishga toqatim yo'q. Menga hech bola kerak emas. Yo'q, kerak emas dedi. Shundan keyin qaytib gaplashganimiz yo'q. Reklama qilmay ekan, просто ko'ngildan chiqarib berishyapti ekansam, yo'q dedi, bo'ldi. Uyda ham gapirdim, uyga ham ishonchlari yo'q. Sizga uy podarka qilyapti. Shunaqa Marat aka bilan gaplashtirib qo'y desam, yo'q, indaming, unaqa rostdanmi deb ishonishmayapti. Mayli, o'zlari biladi dedim. Nomerini tashab qo'yaman. Bilmayman, nima bo'lganini tushunmayapman. Ozod opa больницаga pulni to'lab qo'yib, ularni planlarini buzib qo'ydi. Tushunyapsizlarmi? Boshqa plan bor edi shekilida u yerda. Boshqa narsa bor edi, boshqa plan bor edi, boshqa передаcha bor edi. U bitta передаcha chiqish kerak edi mashgullarda. Endi chiqmaydi, потому что u передачani men buzib qo'ydim. Menda parcha-parcha lavhalari bor u передачani. Onasi yig'lab turgani, Sabrina mushuk silab yotgani, bular передачада xizmat qilishgan yangi yilda. U videolar menda bor, parcha-parcha videolar. O'sha передаchaga atab videolar qilgani kelishganmi? Короче, Ozod opa hech kimga bildirmasdan klinikani to'lab qo'ydi, planlari buzilib ketdi. Rejissyorda, Baxtiyor rejissyorda planlari buzilib ketdi. Ozod opa ham молодец. Aeroportga chiqib ketishayotganda ham Nilufar opa juda ham qattiq izladi, menga telefon qildi. Nimaga trubkasini ko'tarmayapti? Men yo'l kiralariga pul berib yubormoqchiman, rasxotiga pul berib yubormoqchiman. Mana $3000 qo'limda turibdi deb rosa izlashdi, trubkasini umuman ko'tarishmadi. Bechora ertalab chiqib olib aeroportda kutib o'tirdi. Aeroportda kutib o'tirib, menga video vizov qilib, mana men aeroportda o'tiribman, trubkasini hech kim ko'tarmayapti deb aeroportda kutib o'tirib tutib oldi ularni kelganda. O'sha yerda qo'liga $3000 berdi. Keyin bu yoqqa kelganda больницani qayerdaligini so'radi. Men aytdim, shu yerga kelishib to'lab ketishibdi. Ularning plani buzilib qoldi. Tushundinglarmi? Ular qanaqadir передачаga tayyorgarlik ko'rishyapti, yo'q.